Nimaga qaytib unaqa tushundingmi? Qilmagan qaytib unaqa. Soat 12 bo'ldi. Nima qilib yursa ko'chaga 12 gacha? Stop, stop, stop. Aqadagi o'xshamadi. Sal qattiqroq urmadingiz-da, urganga o'xshadi. Normaliga ketdimi to'xtatasan? Yo'q, yaxshi yaxshi chiqmadi-da. Azgina yana to'zingiz gapni yana urishni o'zim aytib olasiz. Yana bitta olaydi, yana bitta olaydi boshdan. Armani? Tayyormisiz? Bo'ldi, bo'ldi. Yes, qara. Ketdi. Menga qara azizim. Nima qilib yursa yarimgacha 12gacha ko'chada. 12 desam 2 bo'lsin. Yurishingni qara ko'chada. Nima qilganing bu? Kallej odamsan o'zi. Masal yeringmanmi kimman senga? Stop. Bo'ldi. Yaxshi, bu yoqdan yana bitta dubl olaylik. Hozir. Yo'q, bu yoqdan yuzlar sal teskari bo'lib qoldi-da, bu yoqdan bitta dubl. Yo'q, yetadi, qurutni bilan chiqib ketsa bo'ladi. Yo'q, bu yoqdan yuzlar teskari bo'lib qoldi, bu yoqdan olsa. Yo'q, hobi. Yo'q, hop, urushni bittada olgindan olsa, keyin urush urmasdan turib. Yo'q, bo'ldi, oxirgisi mashina olamiz, bo'ldi. Bu yoqdan yarim bitta o'yinga berdim. Normalmi? Yo, bu tomondan o'raymiz bu safar. Yaxshimi? Bilmayaptimi, grim yorgan? Bilmayaptimi? Yana bitta dubl olaylik oxirisi. Bitta yana qilsa bo'ladimi? Yo'q, bo'ladi. Faqat shortdagi. Yo'q, bu tomondan ana qilgan. Yo'q, shu tarafdan bo'lmaydi, bu taraf qilar. Bo'ldi, bo'ldi. Bu tarafdan bo'ldi. Bo'ldi. Bo'lmasa, tekrorlaydi. Oxirgisi biraman dedik, iltimos. Yes, motor ketdi. Soatga qarayin, soat 12 bo'ldi. Soat 8 dan bir kutoma telefoning ham o'chib. Nima eringa aytmasa haq ketdingsa kechasi yarimgacha. Kallej odamsan o'zi? O'ylamish qolsanmi? Uring. Qilmay qaytib ko'rmay unaqa qilganingni, tushundingmi? Ko'rmay qaytib unaqa qilganingni. Kallej otasiymi? Yo'qolmas uyinga, tushundingmi qaytib kelmagin mening uyimga? Yaxshi, stop. Yetadi normalmi? Yana bitta olsa yaxshi bo'lardi. Yo, nima yana bitta olish kerak? Sal kechirib yubordingiz-da. Sal e'tiroz qilish kerak edi. Bo'yin gap. Yo'q, xo'p, qurbni. Hozir seriozni urdi. Yo'q, sal kech qoldilar-da, bo'yin sal e'tiroz urgandilar. Qani, o'zi bitta ko'ring, buni qaytaring. Mana. Bosmabsiz-ku? Yo'q, nimaga bosgan? Mana olmagansiz. Ha, to'xtatdim-ku. Nimaga olding? Yo'q, mana olmagan. Nimaga olmayman, voy. Yo, bu masalachi, buni yuzini o'zini olganda urgan joyini addeni qo'y. Yo'q, bo'ldi, urib. Xo'p, qarang, ahvolim. Vobshe u olmaganlar, izdivatsi qo'yasizlar. Nimasi 1.5 soatdan keyin olamiz. Olamiz-ku? Yo'q, olmagansiz, operator chaqiring. Operator o'zi bosmagansiz, hozir ko'rdim-ku. Voy, nimaga bosdi? Xo'p, endi nimaga yo'q unda? Kadr. Mana qo'yib beraman. Yo, bor kadr ko'rsatdim. Mana qarang, yo'q. Yo, biz ko'rsatmaymiz, aktyorni ko'rsatmaymiz, sen o'ynab yurgin. Oxirgi epizod. Mana nima qilaman hozir? Yo'q, xo'p. Bo'ldi, mana yuzim sen o'ylagan narsa chiqadi. Etganini qilgan, xo'p degin. Etganini qil, iltimos. Hamma charchadi. Yarimgacha o'rib ketdi, iltimos. Yaxshi bo'ladi. Aziz, yaxshi bo'ladi, iltimos. Xo'p, etganini qilgin. O'zingga yoqadi. O'zingga yoqadi. Vaqt o'tiraz. Ketdi, yesma to'r. Shu tomon qo'lni o'zini olasanmi? Aha. Tayyormisizlar? Qat yursa yarimgachagacha. Ay. Yo'q, o'xshamadim. O'xshamadi, urmadingiz-ku? Ha. Nima qildinglar hozir? Yo'q, bitta bag'ni urish kerak. Yo'q, bu tomonda. Yo'q, bu tomonda. Yo'q, bu tomonda temadi-ku. Hozir. Temadi. Temadingiz yetdi, temadi. Olmaz, bitta ham kerak. Yo'q, bo'lmasa. Yo'q, yo'q, temadi. Yo'q, kadr o'ziga qo'yiladi. Bitta yaxshi urganmiz hozir, bo'ldi bo'lmasa. Bitta uraman yana bo'ldi. Oxir. Soxta chiqqan. Mana qarang, bo'lma, o'ynamayman. Boshqa aktrisa chaqira qoling. Yo'q, oxirgi epizodda o'ynab bo'ldi-ku o'sha kinoda. Birinchi o'ynamayman. Bo'ldi, uje 4 marta bitta ko'rmadim men. Bitta kadr ko'rmadim. Yo, biz ko'rsatmaymiz. Biz ko'rsatmaymiz. Bitmagan kinoni ko'rsatmaymiz aktrisaga. Sen aytganini qilgan, yaxshi bo'libdi. Faqat o'zingning krupligingni bunda urganini alohida ko'rsatish kerak bo'lsa, biz qiynalib qolamiz mana. Yo'q, hozir mana bu yerdan kamera qo'yib ostiladi. Bu yoqqa chop qilib ostiladi. 100 marta urdinglar-da, lekin bitta ham yo'q. Ha, 4-chi marta o'rdingiz. 10 marta yo'q, bitta yo'qdan mas qo'yiladi-yu, bitta yo'qdan boshlaydi. Xo'p, bir marta oxirgisi, bitta. Yarim soat davom ettirsak bo'ladi. Yo'q. Mana qarang. Qani? Yo, to'xtang, mana qarang. Qanaqa bo'lar ekan? Yaxshimi? Qo'qqa deb o'ylaydi. Siz menga urmadingiz. Siz nima qildingiz-da? Nima qildingiz?
Bo'lmasa yarim soat pauza qilib. Qiynamaymanmi? Qarayda qizlar, qarayda, qarayda, qarayda. Qarayda, bor, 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 qarayda. Dori bor anaqa davom etdirdi yarim soat. Bo'z davom turdi yarim soat. Qiynamaymanmi?